Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Toshkent avtomobil yo'llari loyihalash, qurish va ekspluatatsiya institutida yo'l xo'jaligi iqtisodiyoti va uni tashkil etish kafedrasi o'qituvchisi Umarova Ro'za Zakirova. Boshladik. Bugun bizning o'zlashtiradigan mavzuyimiz yo'l xo'jaligi korxonalarining asosiy fondlari. Bu mavzuni o'zlashtirishda ikkita savolga javob berishimiz kerak. Birinchisi, asosiy fondlarning tarkibi va tuzilmasi, ikkinchisi asosiy fondlardan foydalanishning samaradorlik ko'rsatkichlari. 2017 yil 14 fevral Prezidentimiz 49-54 yo'l xo'jaligi boshqarish tizimining yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida yo'l qurilish ta'mirlash korxonalari tuzilmasi belgilab berilgan. Ma'lumki, har qanday ishlab chiqarish jarayoni, shu jumladan yo'l xo'jaligi korxonalari mehnat vositalari ishtirokida amalga oshiriladi. Mehnat vositalariga inson tomonidan moddiy va nomoddiy ne'matlar yaratish maqsadida foydalaniladigan buyumlar kiradi. Masalan, mashinalar, stanoklar, transport vositalari, bino inshootlar va shu kabilar. Mehnat vositalari ishlab chiqarishda asosiy fondlarni tashkil etadi. Iqtisodiyot fanida asosiy fondlar ma'lum bir stimul qiymati ko'rinishida ijtimoiy mehnat asosida yaratiluvchi ishlab chiqarishning moddiy omillari qatoriga kiritiladi. Bozor sharoitida asosiy fondlar ishlab chiqarish quvvatlarini shakllantirish va ulardan foydalanishga faol ravishda ta'sir ko'rsatuvchi mulk bo'lib hisoblanadi. Bugungi kunda xalq xo'jaligi miqyosida asosiy fondlar mamlakatning milliy boyligini tashkil qiladi. Korxonalarning asosiy fondlari atamasi amaliyotda asosiy vositalar yoki asosiy kapitallar atamasi ham deb qo'llash mumkin. Asosiy fondlar bu korxona ishlab chiqarish vositalarining bir qismi bo'lib, ishlab chiqarish jarayonida uzoq vaqt ishtirok etadi va o'zining qiymatini yangi ishlab chiqarilgan mahsulotga asta-sekin o'tkazib boruvchi vosita hisoblanadi. Asosiy fondlar qiymatini tayyorlanayotgan mahsulotga o'tkazish jarayoni amortizatsiya deb nomlanadi va shu jarayonda to'plangan mablag'lar esa amortizatsiya ajratmalari deb ataladi. O'zbekiston Respublikasi buxgalteriya hisobini 5-sonli andozasi asosiy vositalar andozasiga ko'ra asosiy vositalar tarkibiga quyidagi mezonlarga javob beradigan moddiy aktivlar kiritiladi. Birinchisi, 1 yildan ortiq xizmat qiladigan muddatga ega bo'lgan moddiy aktivlar. Ikkinchisi, bitta birlik qiymati O'zbekiston Respublikasida belgilangan eng kam ish haqi 50% miqdoridan ortiq bo'lgan vositalar kiradi. Iqtisodiy maqsadlarga ko'ra asosiy vositalar ishlab chiqarish va noishlab chiqarish asosiy fondlarga bo'linadi. Ishlab chiqarish asosiy fondlari o'z mohiyatiga ko'ra korxonaning ishlab chiqarish potensialini tashkil qilib, ularning tarkibiga quyidagilar kiradi. Birinchisi, ishlab chiqarish binolari va inshootlari, uzatish qurilmalari, quvvat mashina va uskunalari, ishchi mashinalari va mexanizmlari, transport vositalari, yo'l qurilishiga xususiyatiga taalluqli bo'lgan avtogreyderlar, katok, asfalt ukladchiklar, o'lchov va tartibga solish asboblari va shu kabilar kiradi. Asosiy vositalar tarkibiga qonun hujjatlariga muvofiq korxona mulkiga o'tkazilgan yer uchastkalari hisobga olinadi. Iqtisodiy maqsadlari va mazmuniga ko'ra asosiy fondlar ikkita asosiy guruhga bo'linadi. Birinchisi asosiy ishlab chiqarish fondlari, ikkinchisi noishlab chiqarish fondlari. Asosiy ishlab chiqarish fondlari ishlab chiqarish jarayoniga xizmat qiladigan mehnat vositalari majmuasini tashkil etadi. Noishlab chiqarish asosiy fondlari korxona asosiy fondlarini ishlab chiqarishda bevosita ishtirok etmaydi
va shu sababli o'z qiymatini tayyor mahsulotga o'tkazmaydigan vositalar hisoblanadi. Ular tarkibiga korxona balansida mavjud bo'lgan uy-joy fondi, biblioteka fondi, profilaktoriy, sanatoriy fondlari, oshxona va shu kabilar kirishi mumkin. Texnologik tarkibiga ko'ra asosiy ishlab chiqarish fondlari ikki turga bo'linadi. Bu aktiv asosiy fondlari va passiv asosiy fondlari. Aktiv asosiy ishlab chiqarish fondlariga bevosita ishlab chiqarish jarayonida ishtirok etuvchi asosiy vositalar kiritiladi. Passiv asosiy ishlab chiqarish fondlariga esa ishlab chiqarish jarayonida bilvosita ishtirok etadigan, ya'ni uning bajarishini ta'minlashga xizmat qiladigan asosiy fondlar kiradi. Asosiy ishlab chiqarish fondlari quyidagilardan iborat. Bunga binolar, inshootlar, uzatish qurilmalari, transport vositalari, quvvat mashina va uskunalari, ishchi mashina va uskunalar va boshqalar kiradi. Ular yo'l qurilish korxonalarini butun mehnat vositalarida 80-85% ulushiga ega tashkil qiladi. Asosiy fondlar korxonaga quyidagi yo'llar bilan kirishi mumkin. Birinchisi, korxona tashkil qilinganda uni nizom badali sifatida qo'yilishi. Ikkinchisi, korxona ish faoliyati natijasida sotib olinishi yoki yaratilishi va uchinchisi, korxonaga beg'araz yo'li bilan hadya yoki bo'lmasam yuqori turgan tashkilotni qayta taqsimlash yo'li bilan kelishi mumkin. Bu asosiy vositalarni asosiy moliyalashtirish manbalari ham turli xil bo'lishi mumkin. Birinchisi, bu korxonaning shaxsiy mablag'lari evaziga olinishi. Shaxsiy mablag'larga bu korxona nizom kapitali badali sifatida qo'yilganda mulkdorni ulushi sifatida qo'yilishi. Ikkinchisi, korxona faoliyat natijasida olingan foyda hisobiga olinishi va korxonaga grantlar yoki subsidiyalar asosida olingan asosiy vositalar ham uni shaxsiy asosiy vositalariga kiradi. Va hozirgi kunda ko'p korxonalar, shu jumladan yo'l qurilish korxonalari ham asosiy vositalarga egalik qilish uchun lizing kreditlaridan ham foydalanishi mumkin. Lizing krediti mohiyatidan ko'ra u ham shaxsiy mablag'ga aylanishi mumkin, chunki uni to'lash muddati kechiktirilgan hisoblanadi. Ikkinchi manba qarz krediti, qarz kapitali evaziga. Qarz kapitaliga kreditlar va uzoq muddatli majburiyatlar kiradi. Endi ko'proq asosiy vosita sotib olish uchun uzoq muddatli kreditdan foydalanish mumkin. Endi yo'l qurilish korxonalarini mohiyati va xususiyatdan kelib chiqib, ular pudrat korxona bo'lgani sababli ularni asosiy vositalarini dan foydalanish ijara asosida ham amalga oshiriladi. Demak, boshqa korxonaning mulki bo'lgan asosiy vositalardan vaqtincha foydalanishi mumkin. Bu pudrat yoki subpudrat sharti asosida. Asosiy vositalar boshlang'ich qiymati bo'yicha baholanadi. Boshlang'ich qiymat asosiy vositalarni korxonaga kelish manbalariga ko'ra turli xil shakllanishi mumkin. Boshlang'ich qiymat agar asosiy vosita korxonaga nizom bondi badali sifatida olingan bo'lsa, bu asosiy qiymat kelishilgan yoki shartnomaviy qiymatga teng bo'ladi. Agar asosiy vosita korxonaga hadya evaziga yoki beg'araz olingan bo'lsa, bu holatda asosiy vositalarning qiymati eksport yo'li bilan aniqlangan eksport bahoga teng bo'ladi. Agar asosiy vosita sotib olinsa yoki korxonaning o'zida yaratilsa, bu holatda asosiy vositaning boshlang'ich qiymati eksport bahoga teng, boshlang'ich qiymati haqiqiy xarajatlar summasiga teng bo'ladi. Haqiqiy xarajatlar summasi quyidagilardan iborat. Agar asosiy vosita sotib olinsa, bunda mol yetkazib beruvchi korxonaga to'langan shu faktura asosidagi qiymat, to'langan soliqlar, shu obyektni korxonaga keltirish xarajatlari,
Agar boj to'lovlari bo'lsa, to'lov xarajatlari, sug'urtalash amalga oshirilgan bo'lsa, sug'urta xarajatlari. Bundan tashqari, bu obyekt agar o'rnatish, montaj qilishni talab qilayotgan bo'lsa, o'rnatish va montaj qilish xarajatlari, maslahatchi xizmati talab qilinadigan bo'lsa, maslahat xarajatlari ham boshlang'ich qiymatni, haqiqiy qiymatini shakllantiradi. Agar korxonani o'zida yaratiladigan bo'lsa, obyekt, bu holatda boshlang'ich qiymatga qurilish smeta hujjatlari xarajati bilan qurilish xarajatlari kiradi. Demak, korxonadagi asosiy vositalarning boshlang'ich qiymati turli qiymatlardan iborat bo'ladi va uni hisobga yuritilish va hisobotda aks ettirilishi bo'yicha bu qiymat balans qiymati deb ham ataladi. Bu balans qiymati asosida asosiy vositani boshlang'ich qiymati aks ettiriladi, hisoblangan eskirish summasi va undan tashqari qoldiq qiymati hisobda ko'rsatiladi. Asosiy vositalar ekspluatatsiya natijasida albatta eskiradi. Eskirish summasi ikki xil aniqlanishi mumkin. Bu birinchisi jismonan eskirish, ikkinchisi ma'nan eskirish bo'ladi. Endi jismonan eskirish bu asosiy fondlarning birlamchi ishlab chiqarish texnikaviy xususiyatlarini ishlab chiqarishda foydalanish va tabiiy eskirish natijasida yo'qotishdan yuzaga keladi. Bu jismoniy eskirishni ikkita omil asosida aniqlash mumkin. Birinchisi, bu obyektni haqiqiy xizmat qilish muddati asosida va ikkinchisi hisoblangan amortizatsiya asosida hisoblash mumkin. Ma'naviy eskirish asosiy fondlarning qadrsizlanishi yoki texnik jihatdan muddatini avval ish qobiliyatini yo'qotishdan iborat hisoblanadi. Demak, hisoblangan eskirish summasi amortizatsiya deb nomlanadi. Amortizatsiya bu foydali xizmat muddati mobaynida aktivni amortizatsiyalangan qiymatini asosiy vositalarni vazifasidan kelib chiqqan holda mahsulot, ish va xizmatlar tannarxiga yoki davr xarajatlariga muntazam taqsimlash va o'tkazish ko'rinishida eskirishning qiymat shaklidagi ifodasidir. Amortizatsiya ajratmalar asosiy vositalarni qiymati va foydali xizmat muddatini hisobga olgan holda belgilanadigan yillik amortizatsiya me'yoriga nisbatan hisoblanadi. Amortizatsiya miqdorini hisoblash quyidagi omillar hisobga olinadi. Birinchisi, asosiy vositaning boshlang'ich balans qiymati, ikkinchisi, asosiy vositaning qoldiq qiymati, asosiy vositaning xizmat muddati va o'rnatilgan amortizatsiya me'yori. Amortizatsiya me'yorini hisoblash uchun biza foizda belgilaymiz. Bunda quyidagi formuladan foydalanish mumkin. Bunda asosiy vositalarning boshlang'ich balans qiymati, asosiy vositalarning taxminiy tugatish xarajatlari, asosiy vositaning qoldiq qiymati, asosiy vositalarni tugatishdan olinadigan materiallarning taxminiy qiymati va asosiy vositalardan foydalanish muddati. Asosiy vositalarni yillik amortizatsiya summasi summada aks ettiriladigan qiymat hisoblanadi va uni aniqlash uchun asosiy vositalarni boshlang'ich qiymatini amortizatsiya normasiga ko'paytirib aniqlanishi mumkin. Bu summa so'mda bizning milliy valyutada aniqlanadi. Amortizatsiyani hisoblash quyidagi usullari mavjud. Birinchisi, amortizatsiyani teng maromli, to'g'ri chiziqli hisoblash. Ikkinchisi, bajarilgan ishlar hajmiga mutanosib ravishda amortizatsiyani hisoblash. Bu ishlab chiqarish usuli deb nomlanadi. Va uchinchi usul, jadallashtirilgan usul amortizatsiya hisoblanishi. Bu jadallashtirilgan usul ikki turga bo'linadi. Birinchisi, 2 barobar amortizatsiya me'yorini qo'llanishi,
va ikkinchisi yillar summasi yig'indisi yoki kumulativ usul deb nomlanadi. Bitta misolda biza teng maromli amortizatsiya hisoblash misolini ko'rsatdik. Agar biza yuk avtomobilini amortizatsiyani hisoblaydigan bo'lsak, uni boshlang'ich qiymati 100 million so'mga teng bo'ladigan bo'lsa, 5 yillik foydali xizmat muddatidan keyin qoldiq qiymati olinadigan materiallari 110 million so'mga teng bo'lsa, bu holatda amortizatsiya summasi 18 millionga teng. Bu iqtisodiy jihatdan amortizatsiya summasini hisoblanishi. Hozirgi kunda asosiy vositalarni amortizatsiyalarini hisoblashni tartibga solinishi bo'yicha hukumat tomonidan asosiy vositalar yirik 5 ta guruhlarga bo'linib, ularga ishlatish muddati belgilangan va shu ishlatish muddati asosida amortizatsiya normalari belgilab qo'yilgan. Demak, yengil avtomobillar, taksi, yo'lda foydalanilgan avtotraktor, maxsus texnika, inventar jihozlar, kompyuterlar, periferiya qurilmalariga 15% deb olingan. Bu 6-7 yil muddatida bulardan foydalanish mumkin deb foydalaniladi deyilgan maqsadda. Yuk avtomobillari, avtobuslar, maxsus avtomobillar va tirkamalar, sanoatning barcha tarmog'idagi asbob uskunalar, ofis mebellariga 8%, ya'ni 12,5 yil deb belgilangan. Temir yo'l, dengiz, daryo va havo transporti vositalariga, kuch-quvvat beradigan mashina va uskunalarga 4% belgilangan. Bino, inshoot va amortizatsiyalar imoratlarga 2,5% 40 yil va boshqa guruhga kiritilmagan amortizatsiya qilinadigan aktivlarga 10% qilib amortizatsiya me'yorlari belgilangan. Asosiy vositalarni ifodalovchi ko'rsatkichlarni 3 turga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi asosiy vositalar holatini ifodalovchi ko'rsatkichlar, ikkinchisi asosiy vositalar bilan ta'minlanganlikni ifodalovchi ko'rsatkich va uchinchisi asosiy vositalar samaradorligini ifodalovchi ko'rsatkichlar hisoblanadi. Birinchi guruh ko'rsatkichlarga bu asosiy vositalarni eskirish koeffitsiyenti, ikkinchisi asosiy vositalarning yaroqlilik koeffitsiyenti, asosiy vositalarning yangilanish koeffitsiyenti va asosiy vositalarning chiqish koeffitsiyentlari kiradi. Asosiy vositalarning eskirish koeffitsiyenti bu eskirish summani asosiy vositalar boshlang'ich qiymatiga nisbati sifatida bo'lib, asosiy vositalarni eskirish darajasini bildiradigan koeffitsiyent hisoblanadi. Asosiy vositalarning yaroqlilik koeffitsiyenti qoldiq qiymatini eskirishi chegirilgan holdagi boshlang'ich qiymatga nisbatini bo'yicha aniqlanadi. Asosiy vositalarning yangilanish koeffitsiyenti bu yil mobaynida korxonaga kelib tushgan asosiy vositalarning qiymatini asosiy vositalarning yil oxiridagi qiymatiga nisbati bo'lib aniqlanadi. Bunda biz asosiy vositalar tarkibida qancha yangi asosiy vosita mavjudligini aniqlashimiz mumkin. Va oxirgi koeffitsiyent asosiy vositalarning chiqish koeffitsiyenti. Bunda yil mobaynida chiqib ketgan asosiy vositalarning summasini asosiy vositalarning yil boshidagi boshlang'ich qiymatiga nisbat bo'yicha aniqlanadi va hisobot davr mobaynida chiqib ketgan asosiy vositalarning ulushini aniqlab beradi. Endi asosiy vositalar korxonalardan quyidagi yo'llar bilan chiqishi mumkin. Birinchisi, asosiy vosita to'liq yaroqsiz holga kelganda, ikkinchisi, asosiy vositalarni sotish natijasida, chunki yo'l xo'jaligi korxonalari mulkdor sifatida o'z mulkidan o'zligi ixtiyoriy bo'yicha foydalanishi mumkin bo'lgani uchun ular asosiy vositalarni sotish, beg'araz berish, hadya qilish, boshqa korxonalarni nizom fondini shakllanishda ishtirok etish bo'yicha chiqishi mumkin va ma'lum bir holatda asosiy vositalar force major sharoiti bo'yicha ham korxonadan chiqishi mumkin.
Endi ikkinchi guruh ko'rsatkichlari bu asosiy vositalar bilan ta'minlanganlik darajasini bildiradigan ko'rsatkich hisoblanadi. Bunda ta'minlanganlikni aniqlaganda biza asosiy vositalarni qiymatini ishchilar soniga bo'lib, bitta ishchiga to'g'ri keladigan asosiy vositalarni biza aniqlashimiz mumkin. Endi bu ko'rsatkich asosiy vositalar bilan ta'minlanganligi korxonani texnik bazasini qanaqaligini aniqlab beradigan ko'rsatkich hisoblanadi. Bulardan tashqari asosiy vositalarning samaradorligini aniqlaydigan ko'rsatkichlarga fond qaytimi, fond atachya, fond sig'imi, fond daromadligi va rentabelligi kiradi. Bularni aniqlash uchun asosan shu asosiy fondlar yordamida ishlab chiqarilgan mahsulotdan olingan daromad, foyda, qilingan xarajatlarni nisbati bo'yicha biza aniqlashimiz mumkin. Fond qaytimi, fond atachya bu natijaviyligini bildiradigan, demak, bir so'm asosiy vositaga o'rtacha qiymatiga qancha miqdorda natijaviy ko'rsatkich kelishini ifodalaydi. Fond sig'imi bu asosiy fond qaytimiga teskari proporsional ko'rsatkich bo'lib, bu demak bir taqsim fond qaytimi bilan aniqlanadi. Asosiy vositalarning daromadliligi bu asosiy vositalarni bir so'm qo'yilgan qiymatiga qancha daromad to'g'ri kelishini bildiradi va asosiy vositalarning rentabelligi bu bir so'mlik asosiy vosita qiymati qancha sof foyda keltirganligini bildiradigan ko'rsatkichlar hisoblanadi. Asosiy vositalarning foydalanish samaradorligiga turli omillar ta'sir qiladi. Ularga ishlab chiqarilgan va sotilgan mahsulotning hajmi, asosiy vositalarning o'rtacha yillik summasi, ishlab chiqarishda band bo'lgan xodimlar mehnati samaradorligi, asosiy vositalarning tarkibiy tuzilishi, asosiy vositalarning alohida turlaridan foydalanish samaradorligi, asosiy vositalardan ishlab chiqarishda samarali foydalanishni yaxshilash yo'llari 3 ta yo'nalish bo'yicha amalga oshiriladi. Bunda birinchisi tashkiliy yo'nalishlar, ikkinchisi texnik yo'nalish va uchinchisi ekspluatatsion yo'nalish kiradi. Ishlab chiqarishni tashkiliy yo'nalishlarga ishlab chiqarishni tashkil etish va resurslar bilan ta'minlanganlikni yaxshilash, asosiy vositalarni faqat korxonaga ish beradigan qismini olish, asosiy vositalarni bekor turib qolishni qisqartirish, ishga chiqish koeffitsiyentini oshirish, bekor turuvchi vositalar va uskunalarni qisqartirish va boshqalar kiradi. Texnik yo'nalishi bo'yicha ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatish tadbirlarini o'z vaqtida va sifatli ravishda amalga oshirish, eskirgan asosiy vositalarni yangilari bilan almashtirish, avtomatlashtirilgan tizimni yaratish, mexanizatsiyalashni kuchaytirish va boshqalar. Ekspluatatsion yo'nalishlari bo'yicha avtomobillar va uskunalarni ekspluatatsiya qiluvchi xodimlarning malakasini oshirish, bir necha smenali ishlarni tashkil etish, ishlab chiqarish hajmiga qarab asosiy vositalar holatini va harakatini boshqarish va boshqalar kiradi. Demak, asosiy vositalar har bir xo'jalik yurituvchini mulki bo'lgani sababli va shu asosiy vositalar yordamida xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan moddiy va nomoddiy ne'matlar yaratilishi sababli asosiy vositalar korxonani moddiy texnik asosini tashkil qiladi va ulardan unumli, samarali va sifatli foydalanishni talab etadi. E'tiboringiz uchun rahmat.